2021 yil 15 noyabr. Sog'lom turmush klinikamizga kelgan bemorlar bilan suhbat qilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qanaqa kasallik bilan murojaat qilgandingiz? Ha, kasalim shu boshim og'rib g'um bo'lardi. Shu yerga kelib davolandim. Doktor Jalilov baraka topsinda. Infarkt bilan menga qarashdi. Vaqtida dorilarimni berishdi. Bu yerda yotib davolandik. O'tgan yili menimcha qish faslida edi. Hamma dorilarni ichib kelyapman. Mana bugun ham keldik, xudo xolasa. Nechinchi marotaba kelishingiz? 4-chi yo 3-chi. Orada uylandim. Bosh og'riqlarim joyiga keldi. Og'rimayapti boshlarim, uyqularim rejimda, ishtahalarim yaxshi bo'ldi, veslarim o'zimga keldi, ranglarim ochildi. Klinika doktor haqida tafsilotlar. Doktor Jalil o'zlarini o'sha mutaxassislar bo'yicha doktorlik faoliyatlarini yaxshi o'tkazganlar. Insonlar bu muomalalari, xush muomala bo'ldi, doktorlar muomalalari yoqdi. Hammasi o'z vaqtida qarashadi. Hammalisi minnatdorchilik bildiraman. Mana bugun ham ko'rdilar, hammasi joyida dedilar, dorilarni kamaytirib berdilar. Rahmat sizga, Alloh shifo bersin. Rahmat, hammangizga sog'lik.